Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik. Ana shu shior qashqadaryolik kelajak vorislarini bir joyga jam qildi. Vohamizda ushbu festival doirasida sportning 23 turi, jumladan futbol bo'yicha ham ko'rgazmali chiqishlar hamda viloyat hokimi kubogi sport musobaqalarining saralash bosqichlari tashkil etildi. Bu yoshlar oyligi doirasida O'zbekiston yoshlar ittifoqi Qashqadaryo viloyat kengashi tomonidan viloyatimizda joylashgan oliy hamda professional ta'lim talaba yoshlari hamda harbiy qismlardagi yosh harbiy xizmatchilar o'rtasida ittifoq kubogi uchun futbol musobaqasi o'tkazilmoqda. O'zbekiston yoshlar ittifoqi Qashqadaryo viloyat kengashi tomonidan ushbu oylik davomida barcha viloyatimiz yoshlari uchun ko'plab sport musobaqalari, intellektual tanlovlar hamda uchrashuvlar o'tkazilishi rejalashtirilgan. Maxsus oylik doirasida O'zbekiston yoshlar ittifoqi tomonidan o'tkazilgan musobaqa qizg'in va raqobatga boy bo'ldi. Unda oliy ta'lim muassasalari va janubi g'arbiy harbiy maxsus okrug jamoalari ishtirok etishdi. Axborot texnologiya menejment universiteti talabalari Toshkent irrigatsiya universiteti talabalariga qarshi kurashga chiqdi. Biz dastlabki saralash bosqichidan o'tib oldik. Endigi maqsadimiz kerakli yaxshi natijalarga erishish va bundan keyingi guruh jamoalarni ham mag'lubiyatga uchratish. Hakamlar tomonidan e'lon qilingan yakuniy natijalarga ko'ra, birinchi o'rin Toshkent axborot texnologiyalari universiteti, ikkinchi o'rin Janubi g'arbiy harbiy maxsus okrug hamda uchinchi o'rin Xalqaro innovatsion universitet qatnashchilariga nasib etdi. Yakunda musobaqada faollik ko'rsatgan kelajagimiz bunyodkorlariga diplom va esdalik sovg'alari topshirildi.